Tinchlikmi singlim? Kuzatib tursam boyadan beri yig'layapsiz. Kulganimiz, yig'lagani so'ra deyishadi. Nima bo'ldi? Ey opa, nimasini aytasizga? Turmush qurganimga 7 yil bo'ldi. O'sinim bilan bir kunda tushganmiz. Bir yil deganda o'sinim bolalik bo'ldi. Lekin mani bo'yimda bo'lmadi. Shu 5 yil nimalarni ko'rmadim deysiz, opa? Qaynanamni obormagan doktori, obormagan tabibi qolmadi. Qachon qarama, sen tug'mas ayol ekansan, sen tug'mas ekansan deb yuzimga soygani soygan. Axiri mani Folbinga bormoqchi bo'ldilar. Qani Folbinga borsi, sen bola tug'ar ekansanmi, yo'mi, shuni qani bilib aniqlashtirib kelamiz dedilar. Voy oyijon, men Folbinga ishonmayman, men Folbinga bormayman, unga borgan gunoh deb eshganman. Desam, top bo'lgan gaplari Folga ishonma, folsiz yurma deb aytganlar edi. Folga ishonma, folsiz yurma. Bugun bu ibora quloqimizga tez-tez chalinadigan bo'lib qolgan. Ammo bu jumla asliga to'g'rimi? Ba'zi insonlarni chalg'itib, xurofotga boshlayotgan targ'ibot zamirida nima yashirin? Bugun shu mavzuga xolis nazar tashlaymiz. Mavzu yuzasidan izlanishni tabiiyki ijtimoiy tarmoqlarni o'rganishdan boshladik. Ajablanarlisi shundaki, folbinlik, folga ishonish va mavzuga doir ma'lumotlar, so'rovnomalar e'tiborimizdan chetda qolmadi. Jumladan, folga ishonasizmi so'rovnomasida folga ishonasizmi, fol ochtirganmisiz savollarga ha, folga ishonaman deb javob berganlar 32% 67%ni, yo'q, folga ishonmayman deguvchilar 18% 81%ni, folga ishonma, folsiz yurma naqliga amal qiluvchilar 28% 71%ni tashkil etdi. Bugun seriyamizki mahallalarda yoki ko'p qavatli uy binolaridagi folbinlarning eshigi oldida navbatda turgan kishilar ham, ularni xuddiki mushkulini oson qilishga shaylangan folbinlar ham afsuski zamondoshlarimiz. Biz mavzuga chuqurroq yondashishga kirishar ekanmiz, xuddi mijoz kabi ular bilan yuzma-yuz bo'lishga to'g'ri keldi. Xo'sh, ismingiz nima? Zulfiya. Xo'p, Zulfiya xon. Necha yoshsiz? 35 yoshdaman. 35 yoshsiz. Qani Zulfiya xonni taqdiri, hayoti, yo'li ko'raylikchi. O'ng qo'lingiz bilan bitta karta oling. Xo'sh, Zulfiya xon. Sana bu yoqqa kelgan odam hech qachon omid bo'lib ketmagan. Qani qo'lingizni beringchi. Uzoq umr ko'rar ekansiz. Xo'sh, hammasi yaxshi bo'lar ekan. Asgina sabr qilasiz. Yana pochkalar og'rib turar ekan, shunaqami? Bizda. Ha, hech qisi yo'q, hozir ko'ramiz. Hayotga yorug'lik beringlar, Zulfiya xonim, o'tirsam bo'lar ekan. Xo'sh. Qani Zulfiya xon. Gaplarimni diqqat bilan eshiting. Oilada hamisha tinchlik bo'lib kelavermas ekan. Hozir yaqin o'rtada eringizni urishib qolgan ekansiz, to'g'rimi? Munosabatlaringiz yaxshi emas ekan. Xo'sh. Kimdir o'rtada bor. Endi mana shu o'rtadagi xotin sizlarni o'rtangizga tushib, ancha sovuqchilik tushirgan. Yolg'on. Ayol er bilan hech qachon tortishmagan. Ishlaringiz ancha yurishmay qolgan. Nima ish qilasiz? Hospitalda ishlamayman, endi ish izlayapman-da o'shanga. Agar ishga kirib bilaman, yo'q. Ishga kirar ekansiz, lekin ancha muncha hali vaqt bor. Yolg'on. Ayol hech qanaqa ish izlamayapti. Uning ishlari joyida. Nechta bolangiz bor? Bir bolam. Yana bitta tug'ib oling. Yolg'on. Aslida ayolning bir nafar emas, ikki nafar qizi bor. Siz nechida? Dugonalarim aytishicha yo'lim bog'langan dedi. Shunga siz tavsiya qildik, keldik. Yaxshi kelibsiz. Mayli.
Sizga bir kartani ochirib ko'ramiz, qani olingchi. Xo'sh, ismingizni nima dedingiz? Ismim Nilufar. Nilufar xon, singlim. Singlim. Karim. Siz turmushga chiqasiz. Yaqin o'rtada chiqib ketasiz. Yaxshi xonadonga tushasiz. İkkita farzandingiz bo'ladi. İkkinchi ayol allaqachon turmushga chiqqan uning o'g'li ham bor. Endi o'tdi, kimdir mana ishonadi, haqiqatda ishonishadi. Ishonganchun boradi o'sha polvonga. Endi o'tdi polvon mani o'zimni fikrim polvon bu Alloh emas-ku. Misol uchun Alloh insonni yaratganligi hammani taqdir bilan yaratadi. O'sha peshanaga yozilganini ko'radi. Faqat Allohga ishonish kerak deb o'ylayman men. Polvonlarga emas. Polvonla endi to'g'ringiz ham o'zini moddiy narsasini o'ylash uchun ham qiladimi? Mani o'zim fikrim meni shunaqa. Polvon bo'lsa, nimaga o'sha qimmatbaho hali aniqlanmagan, topilmagan konlarni topmaydi? Bir o'tirib fikrlaydigan bo'lsa, agar oddiy bir jo'n tushunchalar. Bu tushunchalarni albatta mohiyatida firibgarlik turadi. Folbinlikni agar zamonaviy tilda aytiladigan bo'lsa, firibgarlik deb men tushunaman. Ham bo'lganman. Nima deyishgan? To'g'ri chiqqan o'zingizni sinaganmisiz? Ha, sinaganman. To'g'ri chiqqan endi ko'p gapdan nimasidir to'g'ri chiqadi. Bu degani fol to'g'ri degani emas. Payg'ambar o'z so'zlari bilan aytadiki, bitta rostga mingta yolg'on qo'shib yetkazadi, dedi. Va mana shu mingta yolg'on bilan folbinlar o'zlariga uchrayotgan insonlarga o'sha jinlardan kelayotgan, shaytonlardan kelayotgan xabarlarni yetkazayotganda ba'zi bir aqli, dini bilimi, iymoni desak ham to'g'ri bo'laveradi. Suroq insonlar ularning gapida o'tib ketayotgan bitta to'g'ri gap, yoki bitta to'g'ri voqea uchun undan o'sha folbindan eshitayotgan hamma gapiga baralla ishonib qo'ya qoladi. Folbinlar haqiqatan ruhga ta'sir qilishi mumkin. Odamlar bilan ishlayapti bu ruhga ta'sir qiladigan odam. Odamlarni ta'siriga, o'z ta'siriga olib, o'sha odamlardan qandaydir manfaat oluvchi odamlar. Ya'ni ilmiy tilda bu manipulyatorlar deyiladi. Folbinlar orasida manipulyatorlar ko'proq bo'lishi mumkin, to'g'ri? Bugun ko'pchilikning folbin huzuriga borishiga yuqorida bizni mulohaza yuritgan folga ishonma, folsiz yurma targ'iboti asos bo'layotgan bo'lsa ajab emas. Shunday ekan, bu jumla asliga to'g'rimi? Shu savolga oydinlik kiritsak. Buning lug'aviy ma'nosi o'rganilsa, bular bir-biriga qarama-qarshi gap. Ya'ni folga borma, ya'ni folchiga borma, lekin sen badgumon bo'lma degan ma'noda. Bu mazmun yotgan gapni biz, demak, bu ham bir hikmatli gap. Bu ajdodlarimizdan og'izdan og'izga o'tib kelayotgan gap. Bunga ko'ra, demak, qaysi ma'noda shu folbinlikda folchilarning huzurida ham inson uchun bir yechim bor ekan degan tushuncha bu mutlaqo noto'g'ridir. Muxbirimiz dardlashgan bekatdagi ayolning yana bir so'zini tahlil qilishga kirishsak, u men folbinlarga borishga rozi bo'lmadim. Ularga borgan gunoh bo'ladi deb eshitganman deb ta'kidladi. Diniy nuqtai nazardan olib qaraganda bu fikr asosli. Bugungi kunda haqiqatan o'sha jamiyatda insonlarning hayotiga faqatgina rahna solayotgan. Chunki bu diniy ko'rsatmalar bilan rahna dedi, ularning ishi xato dedi, gunoh dedi va hatto ularning gapiga ishongan inson Qur'onga ishonmagan bo'ladi dedi. Bu katta gaplar. Demak, dinimiz shu kabi ko'rsatmalar bilan bu folbinlarni, bu kabi shaxslarni, demak, insonlarning ziyoni, bir mikrobi, bir kasali deyapti. Pul topib, aql topmaganlar. Qaynonamning qistolalari bilan oxiri folbinga bordik. Voy opa, ne ko'z bilan ko'rmay folbinning eshigi tegida shu taxminan 60-70 ta odam o'tirganimdi-yu. Shu o'rinda achiq bo'lsa ham bir haqiqatni oshkor qilmasdan ilojimiz yo'q. Biron bir do'konning faoliyat yuritishiga iste'molchilarning nechog'lik ehtiyoj sezishi va unga murojaat qilishiga bog'liq. Folbin dargohini do'kon deb oladigan bo'lsak, unga kelib ketguchi xaridorlarning va unga ehtiyoj sezuvchilarning ko'pligi uning savdosi aniqrog'i firibgarlik do'konining bozori chaqqonligiga asos bo'lmoqda. O'sha yerda
ayollar bilan qo'shilib, o'sha bir galstuk taqib, ziyoli deb murojaat qilamiz. Ziyoli insonlar ham, aqli, tafakkuri joyida bo'lgan insonlar ham borib, muammosini, yechimini qidiryapti. Nimaga aynan yaratganga emas, ya'ni insonga, ikkinchi bir insonga, qaysidir ma'noda bir sig'ingan insonda elanib borishimiz kerak. Mana shu kasallik oldiga borib, ziyon oldiga borib o'tirgan ba'zi bir ziyolilarimizni qanday baholash mumkin? Buni dini ulamolar aytadiki, u o'zini o'zligini anglagan inson emas. Chunki o'zini o'zligini anglaganida edi, uning asosiy dushmani bo'lgan shayton bilan jinlarning hamtovog'ining oldiga borib undan najot so'ramagan bo'lar edi. Yaxshi bo'lib ketadi deb o'ylaydimi? Endi balkim o'sha borayotgan o'sha polvonlar ularni miyasini, ongini zaharlab qo'yadimi? Keyin mana ancha yaxshilik bo'ldi, yana olg'a, yana kelsang undan ham yaxshi bo'lib ketasan deb aytadimi, bilmayman. Shu menimcha shu ozgina ongni zaharlash degan narsani bilaman. O'z iqtidoriga, salohiyatiga ishonmasdan lavozimini saqlab qolish ilinjida harakat qilayotgan ba'zi mansabdorlar o'z omadini, savdosi barokatini folbinning karomatidan deb biluvchi pul topib aql topmagan ayrim savdogarlar, kimgadir nisbatan fol ochtirishga bel bog'lagan turli yoshdagi xotin-xalajlar yaxshimi yomonmi niyati bois folbin mijoziga aylangan bo'lsa, hali mustaqil hayotga qadam qo'ymagan, ayni o'qiydigan, izlanadigan, ertaga biron bir kasbni, hunarni egallashga harakat qiladigan bir paytda yoshlarni folbinlar huzuriga kelishini qanday izohlash mumkin? To'rtog'im bo'lardi, kursdoshim. Har doim biz tushlikka chiqqanimizda, qolgan chiqamiz, u chiqmasdi bizlar bilan. Keyinchalik savol berib so'rasam, u har doim pulini yig'ardi-da. Men aka savol berdim. Nima har doim pulini yig'asan? Nima maqsadda desam, u aytdiki, har doim ota-ona menga pul bersa yig'ardim, uning uchun men polbinga borardim derdi. Kimas qiziqib so'radim, "Nima polbinga borasan? Nima maqsadda?" desam, "Shu polbinga borsam, qanaqadir mana ishlarim yurib ketadigan" deb yo'ladi. Men yaxshi ko'rgan insonim, xuddi ke menga nisbatan bir o'zini mehrini qanaqadir ulashayotgandek bo'ladi, tuyuladi derdi. O'sha odamlar ko'proq nima deydan kitob o'qib, o'z ustida ko'proq ishlasa aqli yetadiki, shu folbini hech narsa qilib bera olmaydi. Hamma odam o'z aqli bilan ish yuritadi, hayotda o'z aqli bilan chiqib ketish mumkin vaziyatda. A folbinlar faqat odamlarning pulini olishdan iborat manju kasb. Hali turmush qurmagan qizlarimizni, hali oila qurmagan qizlarni u folvonlarni eshigini oldiga borish noo'rin, o'rinli emas. U hali nima halishni sani bilmaydi, sani tushunmaydi. Endi ular ham mana shunaqa kimlagadir ishonib, endi demak oilasida balki bordir shu narsa, yo onasida eshitganmi, ko'rganmi? Yoki bir xilanma haqiqat ko'rganman. Ona bolalarni kelib ketayotganini ham ko'rganman. Shu folbinning eshigini tegi ona bolalar. Endi oliy ta'lim muassasasiga birinchi kursga o'qishga kirgan qiz aytayapti. Ikkinchi kursimda folbinga borgan edim, dugonalarimga qo'shilib borgan edim. 3 yil tinimsiz qatnaydi. Kimga turmushga chiqaman yoki bir oydan keyin nima bo'layapti? Xuddi shu narsalarni tinimsiz haligi nima deydi? Manipulyatsiya qilingan inson de, demak shu holatga tushib qolgan. 3-chi kursga turmushga chiqishim kerak edi men. Lekin vaholanki hali men turmushga chiqqanim yo'q. Folbin menga shunaqa deganida deb aytgan. Haromdan topilayotgan daromad. Nihoyat bizga navbat yetib keldi. Oxiri folbin oldiga kirdik. Ko'rib aytibdiki bizga, "Ha, kimdir sizlarni yo'llarni boylab qo'yibdi. Hozir o'shani o'ziga qaytaramiz, yo'llarni ochamiz. Hamma ishlar o'z o'ngidan yaxshi bo'lib ketadi" dedi. "Farzandli ham bo'lasizlar" dedi. Keyin qaynanam so'radilar. "Xo'p, nech pul bo'ladi?" deb so'rasa, "A borsa 1-200-300 dollarga boradi" dedi. Aniq fol ochib beraman deb shu darajada ishontirgan ki insonlarni o'shanga 100 dollargacha berishga tayyor. Ya'ni hozir folbinlarimiz nafaqat O'zbekistonda, balki o'sha dollarda hisob-kitob qilishyapti. Yaxshi qilibsiz, harakatga barakat. Pulingiz bormi? Nechta? Eshikdagi e'lonni ko'rmadingizmi?
Yok, e'tibor bermadilar. 21 ming so'm bo'ladi. Mana ustiga qo'ysangiz, xudoni hammasi yaxshi ketadi. Xuddiki odamlar og'irini yengil qilishga bel bog'lagan qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlarning asl maqsadi pul topish. Aks holda kirish uchun turli xil duolar yozib berish uchun narxlar belgilanmasdi. Men bir dugonam aytgan. Men shunaqa folbinga borganimda yorimda ozgina pul olib oldim. Lekin kirganimda, oldiga kirganimda o'sha pulini qancha deb so'raganda, o'sha menga yetdi 30 ming, 35 ming so'radi dedi. Demak, bugun eng bozori chaqqon folbinga tushadigan kunlik daromadni taxminan hisob-kitob qilib ko'ramiz. Bir kunda 10 kishi kirishi uchun 21 ming so'mdan 10 ni esa 21 mingga ko'paytiramiz. 210 ming so'm. 5 ta ishlarini yuritadigan duolar 300 AQSh dollardan. 5 ni yana 300 ga ko'paytiramiz. 1500 AQSh dollari. 5 ta issiqlik duosi 200 AQSh dollardan. 5 ni 200 ga ko'paytiramiz. 1000 AQSh dollari. 5 ta sovuqlik duosi 200 AQSh dollardan. 5 ni yana 200 ga ko'paytiramiz. 1000 AQSh dollari. Bu daromadning jami ko'rsatkichlarini chiqarishni o'zingizga havola qildik. Har holda bizning maqsadimiz bugun folbin mijozga aylangan kimsalarning qancha mashaqqatlar bilan topgan halol daromadi o'z oilasiga emas, folbinning mavhum bashoratlari-yu duo jodularga sarf bo'layotganini eslatib qo'yish. Siz shularning hayotini ham bir o'rganing. Shularning hayotida, farzandlarining hayotida siz havas qiladigan bir taraf bormi? Topolmaysiz, yo'q. Demak, ularning qilayotgan ishi, aldov yo'li bilan topayotgan pullari ularning o'zlarining shaxsiy hayotlarini izdan chiqargan. Agarchi ular falon pul topayotgan, ston imorat qurayotgan bo'lsa ham, ularning shaxsiy hayotlarida xotirjamlik bir halovat yo'q. Folbinlar shunaqa bir toifa odamlar desak bo'ladiki, insonlarni musibatidan, balolaridan, boshlariga kelgan kulfatlaridan, yomon kunlaridan kuch olib, bahra olib yashaydigan insonlar desak bo'ladi. Zamon azayimxonlarning kirdikorlari. Ey opa, mana qarangdi, ertalab bo'layotgan voqeani qarang. Nimamish? Qaynisinglim folbinga boribdi. Folbin pol ko'rib aytibdiki, shu ota yuzli kimdir, shu kelinlardan kimdir sizni yo'lingizni boylab qo'yibdi debdi. Qaynanam menga tuhmat qilyapti hozir opa. Bir chiroyli oilam buzilib ketyapti. Shayton malaylari deb ta'rif berilgan folbinlar bugun nafaqat oilalardagi mehr oqibat rishtalarining uzilishiga, shu bilan oilalarning buzilib norasida go'daklarning tirik yetim bo'lib qolishiga sabab bo'layotganini mana bu fikrlar ham tasdiqlab turibdi. Informatsiya beradiki, seni ering deydi, boshqasi bilan boshqa yosh qiz bilan yuribdi deydi. O'shani deydi, kiyintiradi, yediradi, ichiradi, tunu kun o'shani yonida degandan keyin u oila nima bo'ladi? O'sha folbinga ishonadimi? O'rtada janjal ko'tariladi, to'g'rimi? Janjaldan keyin nima bo'ladi? Oxir oqibatda ajralishga ham boradi bu narsa. Buni o'zining makr xilalari bilan ba'zi kimsalarni o'zlariga mehri giyodek tortayotgan folbinlarga ishonish oqibatida kishilar ularga ruhiy, psixologik tobe, yaqinlarga shubha gumon, sovuqqon, xudbin kimsaga aylanadi. U ertangi kunini folbinning tavsiyasisiz hech bir ishni eplolmaydi. Negaki unda o'ziga nisbatan ishonch yo'qoladi. U endi folbinning malayiga aylanadi. Nima uchun bor shunaqa folbinlarimiz? Misol uchun o'zini qizini misol uchun baxti ochilmay o'tirganlarni ham ko'rganmiz. Yoki turmushdan qaytib kelib o'tirganini ham ko'rganmiz. Nima uchun o'shalar o'zini misol uchun boshqa xalqqa, fuqarolarga mana shu hali hozir aytganimdek baxtini ochish uchun o'qiyapti, ishini yurishtirish uchun o'qiyapti de, nima uchun o'zini oilasiga shuni kuchi yetmayapti? Nima uchun o'zini qizini baxtini baxtli qilib bera olmayapti? Yoki bir ishini yurishtirib bera olmayapti? Endi ko'rganmiz ham, eshitganmiz ham bunaqa narsalarni. Mana shu folbinlarning bir gap ishlatayotgan yoki gapirayotgan gaplardan to'g'ri xulosa qilib
Şularının noto'g'riligini anglasak bo'ladi ki, ular mening odamlarim bor. Mening odamlarim shunday deyapti. Mening bobolarim bor degan so'zlarni ishlatadi. Demak, bobolari, momolari, insonlari ularga vasvasa qilib turgan shaytonlardir. Va o'sha shaytonlarning atrofida yana bir mavjudot bor. Ular jinlar. Darvoqa harom mo'may daromad topish ilinjida bo'lgan shuncha buzg'unchiliklarga sabab bo'layotgan jodugarlikni kasb qilib olganlarga aslida hech bir davrda ham ijobiy baho berilmagan. Shu narsani ko'rdik, kechirdikki, hatto umrining bir qismini mana shu folbinlik bilan o'tkazgan insonlar kelib, biz nima qilsak endi mana shu yo'ldan qutulamiz yoki gunohimizdan qutulamiz, gunohlarimiz yuviladi deya o'zlari e'tirof etdi. Bularning soni ikkita aniq hayotimizda bo'ldi. Ularning o'zlarining og'zidan eshitgan gaplarimiz shu bo'ldiki, bizning oldimizga kelayotgan insonlar avvalo sog'ligini, so'ngra pulini yo'qotadilar. Natija esa yo'q. Xato ekanligini tushundik deb aytishganligini guvohi bo'ldik. Biz forbinlarga bormasak, ularni pul bilan moddiy boqmasak, ular o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi. Agar biz yaxshi niyat bilan, pozitiv fikrlar bilan yashasak, albatta o'ylagan maqsadlarimizga erishamiz, rejalarimiz amalga oshadi. Faqat o'sha narsani chin dildan xohlash kerak. Bugun xolis nazar tashlaganimiz muammo bizga taalluqli bo'lmagan, boshqalarning hayotigagina daxldor masala emas. E'tibor beraylik. Yon atrofimizda o'z taqdirini folbinlarning mafhum bashoratlariga bog'layotgan, o'z kuchiga emas, o'zgalarning taxminlariga ishonayotgan odamlarni kam deb bo'lmaydi. Eng yomoni bu tarzda bid'at va xurofotga berilish kishilarning faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi, ish unumining pasayishiga sabab bo'lishi ham ehtimoldan xoli emas. Ayrim yurtdoshlarimizning chuqur mushohada qilmasdan topgan tutganini folbinlarning sehru jodularga sarf qilishi oiladagi totuvlikka, mehr-oqibat rishtalarga zaha yetishiga sabab bo'layotgani esa har bir sog'lom fikrli kishini tashvishlantiradi. Kattalarning o'ylab ish tutmasligidan qo'shtirnoq ichida ibrat olayotgan ba'zi yoshlarning ham folbinlar mijozga aylanib qolayotgani esa mazkur muammoning ildizi chuqur ekanligini ko'rsatadi. Shunday ekan, fol ko'rish, azaimxonlik qilish singari bid'at amallar bilan muqaddas islom dini talablarini buzayotgan, oilalardagi totuvlikka rahna solayotgan kimsalarning qing'ir faoliyatga nuqta qo'yish vaqti allaqachon kelgan. Bu borada ta'sirchan choralardan foydalanish, xususan mahalla fuqarolar yig'inlari faollari, diniy tashkilotlar, ma'naviyat targ'ibotchilari, soliq inspektsiyasi va boshqa mutasaddi idoralar vakillari bilan hamkorlikda har birimiz faol va folbinlikka qarshi sog'lom fikr bilan kurashishimiz darkor. Zero ro'zg'orimizdagi qut baraka, oilamizdagi tinchlik, totuvlik, ishimizdagi unum va qalbimizdagi halovat kimlarningdir mafhum amallariga emas, o'zimizning intilishimizga bog'liq.